Umuman iqtisodiy kompleks yo'q kompleks edi. Bunday vazirlik iqtisodiy barqarorlik kambag'allikni qisqartirish degan ibora ham yo'q edi bizda. Iqtisodiy kompleks har bir hududda, mana misol uchun Toshkentda o'zida 10 mingga yaqin katta armiya bor. Har bir viloyatda ham bor, lekin buni hammasini mujassam qilib ishlatish bo'yicha hali bizda yaxli tizim yo'q. Iqtisodiy kompleks natijadorlik nuqtai nazaridan nima olib keladi degan savol hali mavhum. Kelajakda bizda hayot mamotimizni iqtisodiyot hal qiladi, hisob-kitob hal qiladi. Shuning uchun murojaatnomada biz eng katta narsa iqtisodiyotda o'sish kamida 5% deb e'lon qildik. Qo'shimcha zaxiralar yaratish bo'yicha raqamlarni oshirish uchun sizlarni o'zlaring o'zgarishlaring kerak. Misol uchun Buxoroga borib kelganimda ham o'zlaring qatnashyapsizlar. Xorazmga bordik, Qashqadaryoga bordik. Vaziyat og'irligini hammalaring ko'rib turasiz. Eng katta masala og'irlikdan nima? Joylardagi mutasaddi tashkilotlar rahbarlari, iqtisodiy kompleksli rahbarlari deb tartibli, tizimli jarayon muhrlanmagansak, bu ham adolatdan bo'ladi. Boshqa tarmoqlar ishlaydi, qishloq xo'jaligi muncha bo'ladi, qurilish muncha bo'ladi deb sizlar shu bilan o'zlaringni ko'rsatmoqchisizlar. Men undan mutlaqo noroziman. Hozirgi eng og'ir sinovli yilida odamlarga nima kerak? Faqat ishchi joy kerak. Eng katta masala o'qitish o'zi. Hammani o'qitish kerak. Kerak bo'lsa, maktabni domlasini ham o'qitish kerak-da. Misol uchun mana Qo'rg'ontepa 400 mingdan ko'p aholimiz bor. Yoki Marhamat, og'ir-og'ir joylar. Yerda bitta emas, ikkita, uchta kollej bor. Ikkita kollejda olib tovuqchilikka qancha o'qitsa bo'ladi? Yo 3 oy, yo 4 oy quyanchilikka, zargarlikka. Shahrixonda pichoqchilar ko'z oldimgaki, o'sha kollejda atrofini, devorlarini ham shunday qilamizki, svarka qiladi. Hunarmandchilikka o'rganadi, g'ishtni qo'yadi. Hammasini ko'rgazma bo'lish kerak. Bu yerda dars dalada o'sha yerda svarka. Bitta kollejda xotin-qizlarda o'qiyapman, bitta kollejda erkaklar. Ayollar erkaklar bilan bizda kelib o'qimaydi. O'qiganda ham kelib savol ham bermaydi. Uyaladi, ornomisi bor. Buni ham o'ylashimiz kerak. Xalqbank filiali bo'ladi. Ayollar bo'yicha tikuvlik, pishirg'lik, yana nimalardi? Ayollarga mansub sartaroshxonalari bor, o'zlarini zardo'zligi bor, yo'riqnomalar qilib darrov tasdiq olish kerak. Butun dunyoda, Amerikada ham, Yevropada ham qadam qo'yishdan oldin ular o'qitadi odam. Birinchi qadami pul demaydi ular, o'qitish deydi. Eng katta meni hozir qiynayotgan va meni eng katta tashvish solayotgan xonadon, mahalla. Har bir xonadon soat bayin ko'zida ishonch paydo bo'lish kerak. Bu siyosiy masala. Faqat va faqat mahallabay ishlashni joyiga qo'yish, tizim bo'lish kerak. Alatta ko'rlaring, eng og'ir mahallada ham 4 ta tadbirkor bor ekan. Shu 4 ta tadbirkorni 8 ta qilish. 4 ta tadbirkorni 10 ta ishchi joyi bo'lsa, shuni 15 ta qilish. Men Buxoroda Alatta aytganimda teplitsa qilib beringlar, limon ekib beringlar, quyon parandaxona qilinglar. O'sha xonadonda daromad o'zini o'zi kambag'allikdan chiqish choralarini ko'ringlar. Endi amaliy ish kerak. Agar biz haqiqiy ichiga kirishsak, bu tajribamiz ijobiy natijasini albatta beradi. Men bunga ishonaman.